mavzu okulyar gipertenziya yoki ruschasida aytganda glaznaya gipertenziya ingliz tilida oklar hypertension ushbu videoda quyidagi savollarga javob berishga harakat qilamiz birinchisi okulyar gipertenziya o'zi nima okulyar gipertenziyani davolash kerakmi agar davolash kerak bo'lsa kimlarni davolash kerak birinchi uklyar gipertenziya bir nima degan savolga javob beradigan bo'lsak aytaylik mana bu holat e, aholi o'rtasidagi e, ko'z ichki bosimini tarqalishi buni oldingi videolarda ham aytib o'tganmiz e, o'rtacha ko'z ichki bosimi o'n olti millimetr ustunida yuqori qismi yigirma bir bo'ladigan bo'lsa ayrim aholini ayrim qismida yigirma birdan yuqori bo'lgan ko'z ichki bosimi mavjud va bu degani ularda gloukoma bor degani emas ya'ni aholini ma'lum bir qismida yigirma birdan yuqori bo'lgan ko'z ichki bosimi bilan hech qanday gloukoma xos bo'lgan o'zgarishlarsiz yashayotgan insonlar bor ana shu insonlarni uklyar gipertenziya bor deb atashimiz mumkin yana ham aniqroq qilib aytadigan bo'lsak qirq yoshdan katta bo'lgan bemorlarda o'rtacha ko'z ichki bosimi bu o'n bir yigirma mm bir millimetrb ustuni yetmish yoshdan yuqori bo'lgan bemorlarda esa e, aholida esa o'n bir mm yigirma uch millimetr ob ustunda endi mana bu qirq yoshdan katta bo'lgan bemorlarni qirq e, yoshdan katta bo'lgan aholini yetti o'n foiz qismida yigirma birdan yuqori bo'lgan ko'z ichki bosimi kuzatiladi agarda ko'z ichki bosimi 21 dan yuqori bo'lsa va bu holatda hech qanday e, glaukomatoz o'zgarishlari bo'lmasa buni uglyar gipertenziya deb atashimiz mumkin l o'zgarishlarga nimalar kiradi perimetriyadagi o'zgarishlar ya'ni hech qanday um, ko'ruv maydonidagi shikastlar yo'q defektlar yo'q perimetriyadagi o'zgarishlar diskdagi ko'ruvne um, diskdagi o'zgarishlar keyin burchakni ochiq bo'lishi va normal filtratsiya agarda e, bemorda ko'z ichki bosimi yigirma birdan yuqori bo'lsayu perimetriyasia hech qanday o'zgarish bo'lmasa ko'ruvn diskida hech qanday o'zgarish bo'lmasa ya'ni ekskavatsorni kattalashuvi va e, e, burchak ochiq bo'ladigan bo'lsa e, normal filtratsiya bo'ladigan bo'lsa buni okulyar e, gipertenziya diagozi okular gipertenziya deyishimiz mumkin ana shunday bemorlarga okulyar gipertenziya diagnozini qo'yishimiz mumkin endi e, ushbu bemorlarni davolashimiz kerakmi ichki bosimi yuqori bo'lgan bo'lsa buni pasaytirishimiz kerakmi degan savol tabiiy savol tug'iladi bu savolga ikki ming ikkinchi yili chop etilgan katta ilmiy tadqiqot natijalari javob beradi bu ilmiy tadqiqot o h t s deb nomlanadi okler hpertension study deb nomlanadi va butun dunyo mana shu tadqiqot natijalariga asoslangan holatda davo choralarini tanlaydi bu ilmiy tadqiqot o'zi nima bir nechta markazlarda klinikalarda olib borilgan ilmiy tadqiqot bunda jami bir ming olti yuz o'ttiz oltita bemorni tekshirilgan ushbu bemorlarda ko'z ichki bosimi yigirma to'rt o'ttiz ikki millimetr simob ustuniga teng bo'lgan va ushbu bemorlarni hech qaysinisida glaukomatoz o'zgarishlari bo'lmagan perimetriyada ham diskda ham va hokazo bir ming olti yuz o'ttiz oltita bemorni ikkita katta guruhga bo'lingan sakkiz yuz o'n yettita hamda sakkiz yuz o'n to'qqizta sakkiz yuz o'n yettita bemorni davolash guruhiga tomchi berilgan 819 yuz guruh esa bu sakkiz yuz bemor esa kuzatuv guruhiga olingan va 819 yuz bemor hech qanday davo olmagan davolash guruhidagi maqsad ko'z ichki bosimini yigirma foizga pasaytirish bo'lgan tomchi dorilar bilan ushbu ilmiy tadqiqotni o'z e, oldiga qo'ygan maqsadidagi birinchi savoli ana shu bemorlarni ya'ni ko'z ichki bosimi yuqori bo'lgan bemorlarni davolashimiz glaukoma rivojlanishini oldini oladimi bu birinchi savoli bo'lgan ikkinchi savoli agarda mana shu bemorlarda glaukoma rivojlansa aynan kimlarda glaukoma rivojlanadi qanday risk faktorlari bor mana shuni aniqlash bo'lgan um, ushbu ilmiy tadqiqot qanday tashkil etilgan qanday dizaynga ega bo'lgan davomiyligi 5 yil bo'lgan besh yil bo'lgan bunda birinchisida e, to'liq tekshiruv olib borilgan boshlanishida baseline deymiz mana bu joyda keyin optik diskni rasmga äh, olib borilgan va perimetriya aniqroqoadigan bo'lsak birinchisi to'liq tekshiruv boshlanishda keyin optik disk fotografiyasi solishtirib borish uchun va perimetriya boshlanishda to'liq tekshiruv nimalardan iborat bo'lgan to'liq tekshiruv bu um, ko'z ichki bosimi tabiiy va poximetriya e, markaziy e, e, korni ya'ni shoxparini markaziy qismi qalinligi e, anamnezi to'liq bemorda miopiya bormi irqi jinsi hamroh kasalliklari va hokazo pirimetriya har yili ikki marta har olti oyda olib borilgan optik disk fotografiyasi esa bir yilda bir marta olib borilgan optik diskni rasmi hamda perimetriya bemorlarni e, ko'rmagan e, glakoma ekspertlari tomonidan baholab borilgan besh yildan keyingi natija nimani ko'rsatgan 5 yildan keyingi natija davolash guruhidagi bemorlardan ya'ni aytaylik e, bizda ikkita guruhimiz bor edi davo guruhi hamda kuzatuv guruhi davolash guruhidagi bemorlarni to'rt butun o'ndan to'rt foiz qismida glaukoma rivojlanishi kuzatilgan tomchi tomizishga qaramasdan davolashga qaramasdan to'rt butun o'ndan to'rt -tö foiz qismida glaukoma yaqqol belgilari paydo bo'lgan kuzatuv guruhidagilarda desachi hech qanday davo olmagan bemorlarni to'qqiz yarim foiz qismida glaukoma rivojlangan demak bundan xulosa qilishimiz mumkinki davolash glaukoma rivojlanishini oldini oladi bu degani davolashimiz kerakmi hammani degan savolga javob bermaydi afsuski e, nega unday chunki davolash guruhidagi bemorlarni to'qson oltitadan yuztadan to'qson oltitasida hech qanday glokuma rivojlanmagan bo'lsa kuzatuv guruhidagilarni hech qanday davolashga davolanmaslik hech qanday davo olmagan bo'lsa ham to'qson yuztadan to'qson bittasida hech qanday glaukoma rivojlanmagan shuning uchun davolash okuar gipetenziyasi bor bemorlarni hammasini davolash kerak degan tushuncha bu yuz foiz to'liq emas endi mana bu kuzatuv guruhida ham davolash guruhida ham to'qqiz yarim foiz to'rt foiz aynan kimlarda rivojlandi ya'ni kimlarda xatar omillari bor degan savolga javob beriladigan bo'lsa xatar e, omilini eng asosiysi bu yosh bo'lgan yosh qancha baland bo'lsa laukoma rivojlanish e, riski baland bo'lgan ikkinchisi yuqori ko'z ichki bosimi agar ko'z ichki bosimi yigirma besh dan baland bo'lgan bo'lsa glaukoma rivojlanish ehtimoli yuqoriroq bo'lgan uchinchisi paximetriyada besh yuz ellik mikrondan past bo'lgan e, paximetriya natijasi bor bemorlarda glaukoma rivojlanish ehtimoli yuqoriroq bo'lgan to'rtinchisi disk ekskavatsiyasi 0,5 beshdan yuqori bo'lgan bemorlarda glaukuma rivojlanish ehtimoli yuqoriroq bo'lgan agarda bemorda uklar giportenziyasi bor bemorni yoshi katta bo'lsa ko'z ichki bosimi yigirma beshdan yuqori bo'lsa paximetriya 550 yuz ellikdan past bo'lsa hamda disk nol beshdan yuqori bo'lsa aynan shu bemorni davolashimiz glaukoma rivojlanishini oldini olishi mumkin agarda bemor yosh bo'lsa ya'ni yoshi aytaylik qirq qirq besh atrofida bo'lsa ko'z ichki bosimi yigirma ikki yigirma uch bo'lsa paximetriya besh yuz ellikdan yuqori bo'lsa ekskavatsiya diski disk, disk ekskavatsiya 025 yigirma besh nol uch nol o'ttiz besh atrofida bo'ladigan bo'lsa bunday bemorni davolamagan holatda kuzatib borishimiz ham mumkin mana shunday xulosa keltirib chiqaramiz endi bu e, ilmiy tekshiruvni kamchilik jihatlarini aytib o'tishimiz kerak qanday kamchiliklarga ega ikki ming ikkinchi yilda chop etilgan bo'lsa demak bu bir e, ming to'qqiz yuz to'qsoninchi yillarni oxirlarida amalga oshirilgan ilmiy ...tekşirir, e, neticesi. Bunun kemçilikleri... ...en asosyal kemçiliği. ...birincisi... ...bu behemorlarda... ...pre-perimetrik... E, ...yani aynen e, şu... ...glaukoma rıvajlandıyan behemorlarda... ...pre-perimetrik... ...glaukoma mevcut... ...bulgen, buluşu mümkün. Bunu... istisna kılınmayan. ikkinchisi ko'z ichki bosimini 20 foizga pasaytirish yetarli bo'lmasligi ya'ni ayrim bemorlarda yigirma foizgagina pasaytirish yetarli emas va uchinchisi komplaens tekshirilmagan complaens tekshirm komplaens nima Compliance bu bemor tomchi dorisini har kuni tomizyaptimi ya'ni dorisini olyaptimi ana shu savolga javob berilmagan e, mana shunday kamchiliklar bo'lishiga qaramasdan ushbu ilmiy tekshiruv natijasi hozirgi kunda ukulyar gipertenziyani davolash strategiyasini belgilashda qo'llaniladi bu video ukulyar gipertenziya haqidagi Videomu edin. Tamam ya. Rahmet.